oli darajadagi muzokaralardan so'ng ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev va Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin qo'shma bayonot imzoladilar. Unda tomonlarning o'zaro manfaatli hamkorlikni turli sohalarda har tomonlama mustahkamlash hamda O'zbekiston bilan Xitoy o'rtasidagi barcha sharoitlarda har tomonlama strategik sheriklikni mazmun jihatdan boyitishga intilish tasdiqlangan. Yetakchilar huzurida atrof muhitni muhofaza qilish, inson resurslarini rivojlantirish, Xitoy tilini o'qitish, O'zbekistondan Xitoyga nohot eksport qilishda fitosanitar talablar va nazorat masalalari, Xitoy Markaziy Osiyo Yevropa temir yo'l ekspresslari bo'yicha hamkorlikni chuqurlashtirish, yangi elektr transport vositalari sohasidagi hamkorlikni rivojlantirish, kambag'allikni qisqartirish, ilmiy-texnik hamkorlikni yanada mustahkamlash, havo ipak yo'lini birgalikda barpo etish to'g'risida bitim va memorandumlar imzolandi. Xitoy poytaxtidagi tadbirlar dasturi yakunlangach, prezident Shavkat Mirziyoyev Pekindan Shenzhen shahriga jo'nab ketdi. 25 yanvar kuni davlat rahbari O'zbekiston-Xitoy investitsiyalar forumida ishtirok etadi. Xitoy Xalq Respublikasining yetakchi kompaniyalari va moliyaviy tuzilmalar rahbarlari bilan uchrashuvlar o'tkazishi rejalashtirilgan.